Ekan. Toza, пятно lari yo'q ekan, o'rtoqlar. 1,5 million narx aytishdi. Iyunda chiqqan jo'ja, 4,5 kilo keladi, o'rtoqlar, buni. Narxi qancha ekan buni? Yopishtiribroq ayting hozir bu. Yengilroq. Savdo qiling. Bozorda qizdiringchi, savdo qilingchi, uka. Xo'roz buyoqniki, pul sizniki, savdo qiling. Chiroyli ishqiboz bo'ldi savdosiga. Qani, qancha bo'ladi? 400 000 so'mga bo'ladimi? Bittada 400 so'radi. Ana, mayda chuyda unaqa to'ppa to'g'ri. 500 gachi? Og'a, bering. Sifatiga o'lapmiz. Ha, 500 ming so'mga bering. 5000. Qo'shinglar, bitta qo'shinglarchi beradilar, ha? Hech kim bunaqa narx og'a yo'q hozir. 500 mingga beraman deyapti. Og'a, bering. Hey, yo'q deysiz. Siz ham oladiganmi? Ana shunga olaman. Ha, shungami? Zahridan bor. Juda zo'r ekan. Layk bossangiz ekan, video bo'lyapti. Toza ekan. Nech pul qildi? Savdo qildimmi? 500 ming, 500. 520 mingga chiqdi. 520. Berdingiz 520 ga? Ey, 10 ming qilsam berasizmi? bir kishi 550 qildi, so'rab qo'yaver. Berasizmi 550 ga? 550 ga chiqdilar. Bering 550 ga. Bozorda eng baland narx xo'rozon zo'rmi bilgan bo'lsangiz. Xo'rozon hurmat. 550 ming so'mga bering shuni. Zo'r. Shunaqa atrofida ekan. 4 kilo oshiqroq. O'zing olyapsan biz? Ben o'zim. O, yoshlarni hurmati 50 ming qo'shib ber. Pulim 70 ming beraman. Yoshlar 600 bo'lib ketib boqqanlarga. qoladi, ko'payib ketib qoladi. So'ra, so'ra, bermasalar nima qiladi? Ber, ber. Mehnat qilganlar. Bering. Bering. Beringchi bir. Ko'ramiz bu. Ha, mana shu bolaga bering, qiziqibdi. Mana men xafa bo'lmayman, 550 ga bermayman. O'rtog'im ham, bosini. Qo'sh ishqiboz. Bo'lmaydimi? O'zdochi, nima ketaverasan, do'st? Bular bersalar ish pulga oldi. 550. Necha birorta odam qo'shilib hamma bering deyapti. Beraverib, Bering. shuncha odamni o'zini. Yo'q, shuncha odamni o'zini to'ppa qolingchi. Tog'a, Tomoshabinda bu senada odam deyapti просто Bu sanagan hisobda. 550 o'sha, qo'shganim yo'q. Hoji buva, bundan beradi. Bedonglar hamma tomosha. Bilan bo'lsa 550 gap ochiq, oluvchilar. Bo'ladimi? Bo'lmaydimi? Kelishyapmiz, bermayapsiz. Og'andan keyin ko'rib olish kerak. Og'a, qara. O'zi shunaqa bo'ladi. Sizga hozir 600 ming, 700 ming turib kelishgandan keyin eriga borib turib, yoqmadi deganda hozir ko'rib turib qo'shilsa, yo'q. Hozir ko'rib turib qo'shilib, anaqa bo'lsin. Ey, 600 ming qilib ber, ey, urali. Qo'lni bering bittaga. Yana qo'shchi. Lovzingiz, meni ham lovzim. 600 ming so'm pul beraman. Bering endi. Ko'rib olaman. Ha, Necha ming qo'yib olaman? Ko'rib olaman. tog'a bering, bering endi. Bering. Tog'a, bering endi. Bering 100 endi. ming so'm qo'shib berdim men 500 ming pul yetdim yerda kelib mana 500 ming. 600 mingga beringlar. Rost, yaxshi ekan. Endi bundan buyog'i savdo qancha bo'ladi? Tavakkal. Nima bo'lsa qo'shib qo'yman. Men toza turgan. Videoni yakunlaylik, layk bosib qo'yasizlar. Hamma o'sha asrashib qo'yasiz.